Barchamiz 5 kunlik mehmon, dunyoga sotilmay qolishim mumkin. Izlasangiz bugun izlang, qadrdon, ertaga topilmay qolishim mumkin. Aslida barchamiz 5 kunlik mehmon, dunyoga sotilmay qolishim mumkin. Izlasangiz bugun izlang, qadrdon, ertaga topilmay qolishim mumkin. Bahorni sog'indik kelganida kuz, qishni qarshilaymi, keling yuzma yuz. Bugungi umidlar ertaga afsus, ertaga topilmay qolishim mumkin, ertaga topilmay qolishim mumkin. O'zimga ayondir dardlarim tanda, suratlar qoladi yuzimda xanda. Har bir nafasimiz ne'mat ekanda, ertaga topilmay qolishim mumkin. O'zimga ayondir dardlarim tanda, suratlar qoladi yuzimda xanda. Har bir nafasimiz ne'mat ekanda, ertaga topilmay qolishim mumkin. Bu olam shundayin qiziq topishmoq, kulib kulib yurib toshlar otishmoq, kimdan kechishmoq u kimga yopishmoq, ertaga topilmay qolishim mumkin, ertaga topilmay qolishim mumkin. Qul bo'lsam quliman faqat Xudoni, rizqini berguvchi shohu gadoni. Men bilan talashib yurmang dunyoni, ertaga topilmay qolishim mumkin. Qul bo'lsam quliman faqat Xudoni, rizqini berguvchi shohu gadoni. Men bilan talashib yurmang dunyoni, ertaga topilmay qolishim mumkin. Mirzoni tilasang havasla tilan, dilingni tark etmay Navoiy bilan. Men yuzga kiraman deganim bilan, ertaga topilmay qolishim mumkin, ertaga topilmay qolishim mumkin. Bolam, bolam, senga buni aytmaydi kimdir, kuysa kuyadigan biror inimdir. Balki bugun mening so'nggi kunimdir, ertaga, ertaga topilmay qolishim mumkin.